Assalomu alaykum, aka-uka kaptar, shuhvozlari, xonadonlar, uydagilar, ballar, hammalar yaxshimi? Allohumga hamd sanolar, shukronalar bo'lsin. Agar mobodo kimlargadir yoqsa, adres padres so'ramaysizlar, faqat jumlalari chiqsa sotishar ekan. Xudo xolasa mana keldim. Maza o'zim tomosha qilyapman. Mani muxlislarim rasa borgan sari ko'payib, qariyalarga boryapsa aka, kattalardan bizga ham zo'rlardan deyishdi. Xudo xolasa qo'limdan kelgancha inshaalloh mana shulardan jumlalardan chiqsa bemalol atab aytib bitta-bitta uba qilaverasizlar, jumlalardan beraveramiz xudo xolasa qo'limizdan kelgancha. Mana shunchalik kaptallarni ko'ryapsizlar, hamma yog'ini ko'rib turib, aka shunaqa jumlalardan mobodo sotiladigan bormi deyman? Ha, bor uka deysa, murojaat qilamiz, xudo xolasa chiqarib berishaveradi jumlalarni. Mana zog'lar ham, zarg'amlar ham kelishgan ekanmi? Gap bo'lishi mumkin. Mashalloh. Allohimga hamd sanolar, shukronalar. Mana kaptallar, maza qilinglar. Cho'p, paypoq, vik, ko'zini qaranglar, jonivor, tumshug'ini qaranglar. Joni sog' bo'lganlar. Mana bassimdeklar qarang, bassimdeklarni. Bassimdeklar qarang, bassimdeklarni. Bassimdeklar qaranglar mana. Buni qaranglar. Mashalloh, hammasi zo'rlar qarang, ajoyibligini. Tumshug'iga qaranglar, vikiga qaranglar, paypog'iga qaranglar. Razmeriga qaranglar, mashalloh. Allohimga hamd sanolar, shukronalar bo'lsin. Mana ko'ringlar, akalar, cho'qqanlari ham bor ekan, mana cho'qqanlari. Mana cho'qqanlari ham bor ekan, zog'lari ham bor ekan, zarg'amlari ham bor ekan, mana royallari ham bor ekan, mana. Royallari ham bor ekan, mana. Royallari ham bor ekan, mana. Ko'ringlar. Agar yoqqanini ko'rib turib, mazza qil, tomosha qilaverasiz, mana. Mashalloh, mana uni qarang, voy joni sog'ingizlar. Buni cho'qqa qarang, tumshug'ini. Bu jonivorlar rabochilar boqquncha voy dodi bo'lsa kerak. Mana qarang, xudo bergan tumshug'larni qaranglar, mana jumonacha chiqibdi zog'cha. Mana zog'cha chiqibdi, mashalloh. Gap yo'q, yomon zog'cha ko'z tuymasi zo'r chiqibdi mana. Zog'cha zo'r chiqibdi, tumshuq, paypoq, chupo, chubati ham yomon raza kelishgan ekan mana u yoq. Chubati ham mana. Chubati ham dahshat ekan mana. Ikkovi jupshikli malla ikkovi. Borlariga shukr, sog' bo'lib, salomatlan bersin. Shunaqa zo'rlarni chiqarishaversin. Har yerlarga borib, syomkalar qilinglar. Videolar muomala bitta obuna bo'lib, lak